Hoji akalarimiz bilan birgalikda Hoji Hiyda shulardamiz, hoji akalarimiz bu yoqda. Akalar xizmatda. Amin. Mana aka, hoji aka, hoji akalarimiz bilan 19 fevral Toshkent Jiddaga kelgan hoji akalarimiz, hoji akalarimiz bilan birgalikda Sulaymon Rojihiy ziyofatiga Sulaymon Rojihiy masjidida iftorlik qilgani keldik. Ya Alloh taolo dargohida qabul qilgan bo'lsin inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. 25 fevral Farg'ona, Madina uchgan ziyoratchilarimizni Madina Munavvara masjid muzeyiga olib kirdik. 33 عمودا. Bular isiriq tutatadigan arablarni. Xo'p, 19 fevral Toshkent Jidda kelgan ziyoratchilarimiz bilan birgalikda Arofat maydoni, Rahmat tog'ini ziyoratdamiz. Alloh taolo dargohida qabul qilgan bo'lsin inshaalloh. Xo'p, mana hoji aka, hoji akalarimiz bilan birgalikda Arofat maydoni, Rahmat tog'ini ziyoratdamiz. Alloh taolo dargohida qabul qilgan bo'lsin inshaalloh. Alloh taolo qolgan vatandoshlarimizga ham, hamma musulmonlarga Alloh o'zi kelishlikni nasib etgan.